bolachalarni ahvoli, mana repetitorga kelgan, ota-onalar repetitorga qo'yib qo'ygan bolalarini, bolalar mana shunaqa yuribdi, shatalog' o'tib. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab tanqid va muhokamalarga sabab bo'lgan ushbu video Jizzax shahrining markaziy shifoxonasi yaqinidagi tom binosida, ya'ni aynan mana shu yerda sodir bo'lgan. 17-18 yoshdagi o'quvchilar bu yerda qorbobo yasashgan, video hamda rasmlar olishgan. Holat kechki soat 16:00 larda sodir bo'lgan. Qor yog'ganda ko'rgan o'quvchilarim xursandchiligidan ko'rib turgan mana shu deraza orqali qo'shni binodagi tomga chiqib ketishgan. To'g'risi biz bundan bexabar edik, keyin xabardor bo'lganimizdan keyin mana shu derazani yopdik. Hozir ochish ham mumkin emas. Tushuntirish ishlari olib borildi. O'quvchilar hammasi sog', hech kim jabr ko'rgani yo'q. To'g'risi qilgan ishlarimizdan juda ham afsusdamiz. Boshqa bu holat takrorlanmaydi, va'da beramiz. O'quvchilarni tasvirga olgan shifoxona hamshirasi nima sababdan videoni ijtimoiy tarmoqlarga joylagan? Biz hamshiradan izoh olish uchun shifoxonadan topolmagach yashash xonadoniga bordik. Ijtimoiy tarmoqlarga tarqatganimni sababi yaxshi ma'noda, ota-onalar farzandlari qayerga boryapti, qayerdan kelyapti? Shuni nazoratga olishlari uchun tarqatgandim. Aslida biz o'sha kechqurungi navbatchilikka borganimda bolalar tomda qor bilan o'ynab qorbobo yasashayotgandi. Keyin derazani ochib biz rosa baqirdik. Salkam bir soat tepada qor o'ynashdi. Hatto bir-biriga qorayotgan payti qochganida men qo'rqib ketdim. Yiqilib tushmasin deb. Oxiri bo'lmadida pastga tushdimda o'sha tomonda izlab bordim. O'sha boshlig'iga kirdim, repetitorli onalariga. Keyin o'sha yerda guvoh bo'ldim, o'qituvchi ham o'sha yerda qor o'ynayotgan ekan. Mani hech kimda xusumatim yo'q. Holat yuzasidan Jizzax shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'quvchilarning ota-onalariga ma'muriy jazo qo'llanilib, tushuntirish ishlari olib borilgan. Oysha Murodova, Azizbek Sobirov, Millar dasturi uchun.